Shu kunlarda Amerika Qo'shma Shtatlari poytaxti jahon moliya markaziga aylangan. Avvalgi dasturlarimizda xabar berganimizdek, Vashingtonda xalqaro valyuta jamg'armasi va Jahon bankining bahorgi sessiyasi bo'lib o'tmoqda. Uning har bir kuni uchrashuv va muzokaralarga boy bo'lmoqda. Ularni esa dunyoning turli burchaklaridan kelgan jurnalistlar yoritmoqda. O'zbekiston delegatsiyasi ham bir qator davlatlar hukumat a'zolari bilan ikki tomonlama muzokaralar o'tkazmoqda. 12 aprel kuni ana shunday uchrashuvlarning biri Shveysariya prezidenti, moliya vaziri Ulrix Maurer bilan bo'lib o'tdi. Prezident moliya sektorini rivojlantirish bo'yicha erkin qarashlarga blokchain va kriptovalyutalar, raqamli transformatsiya yangi prezident uchun eng muhim ustuvorliklardan sanaladi. O'zbekiston delegatsiyasi bilan bo'lgan uchrashuvda Ulrix Maurer mamlakatimizda iqtisodiyot va moliya sektorlarida olib borilayotgan islohotlarga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish jarayonlari bilan qiziqdi. Delegatsiya rahbari ular haqida batafsil ma'lumot berdi. Iqtisodiy, ijtimoiy sohalarni rivojlantirish bo'yicha hukumat siyosati, amalga oshirilayotgan dastur va loyihalarga to'xtalib o'tdi. O'z navbatida janob Maurer shveysariyalik investorlarni O'zbekistonga jalb qilish uchun avval ularga mamlakatni yaxshilab tanishtirish kerakligini bildirdi. Shveysariya O'zbekiston munosabatlarini qanday baholaysiz? Bugun ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarda juda muhim bosqich. O'zbekiston davlati bizning guruhimizda ekanligidan g'ururlanamiz. Shveysariya anchadan buyon O'zbekiston hukumatini deyarli barcha masalalarda qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Shveysariya iqtisodiyot va jamiyatni ilgari surishda O'zbekiston uchun yaxshi hamkor, chunki bizda katta tajriba hamda o'zbek xalqiga nisbatan iliq munosabat mavjud. O'ylaymanki, bularning barchasi hamkorlik uchun yaxshi asosdir. Ikki tomonlama munosabatlarda qaysi sohalar fikringizcha eng istiqbolli hisoblanadi? O'ylaymanki, mintaqangizning rivojlanishi iqtisodiyoti va aholisi uchun investitsiyalar muhimdir. Biz moliyaviy soha, fintex kabi texnologiyalar va blokcheynda malakali davlatlardan birimiz. Birgalikda bosqichma-bosqich harakat qilamiz. Ayni shu ma'noda 12 aprel kuni tomonlar o'rtasida imzolangan o'zaro anglashuv memorandumi ikki davlat o'rtasidagi aloqalarni yanada faollashtirishga zamin yaratadi. Shveysariya O'zbekistonning nafaqat savdo hamkori, balki xalqaro doiralarda qo'llab-quvvatlayotgan davlat hamdir. O'zbekistonning Markaziy Osiyoni yadro qurolidan xoli zonaga aylantirish tashabbusini amalga oshirish va bu borada Birlashgan Millatlar Tashkilotida tegishli rezolyutsiyaning qabul qilinishiga xayrixoh bo'ldi. Bundan tashqari, Shveysariya 2018-yilning 22-iyunida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida qabul qilingan Markaziy Osiyoda tinchlik, barqaror rivojlanishni ta'minlash bo'yicha mintaqaviy va xalqaro hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan tashabbusning ham mualliflaridan biri sanaladi. Konfederatsiya Markaziy Osiyo davlatlari bilan 2020-yilgacha hamkorlik strategiyasini qabul qilgan. O'zbekistonning Jahon bankidagi manfaatlarini ham aynan Shveysariya guruhi ilgari suradi. O'zbekiston bizning guruhimizda bo'lganligidan xursandman. Biz Markaziy Osiyo davlatlarining manfaatlarini himoya qilmoqchimiz va sizning davlatingiz ushbu mintaqada juda muhim. Sizning yangi rahbariyatingiz islohotlar o'tkazish uchun g'ayrat va shijoatga to'la. Ulrix Maurer O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning shu yil Shveysariyaga qiladigan tashrifi ikki davlat aloqalari tarixida muhim bosqich bo'lishiga ishonch bildirdi. Har kuni har bir mintaqa bo'yicha 3-4 ta matbuot anjumani tashkil etiladi. Qiziq va dolzarb xabarni o'z o'quvchisi yoki tomoshabiniga yetkazish uchun jurnalistlar bir brifingdan ikkinchisigacha faqat kofe ichib olishga ulgurishadi. Katta 20 dalikka kiruvchi davlatlarning moliya vazirlari bilan uchrashib, ularga biror bir savol berish yoki video kamera bilan kerakli pozitsiyani egallash uchun joy tanlab qo'yish kerak bo'ladi. Xalqaro valyuta jamg'armasi ijrochi direktori Kristin Lagard ommaviy axborot vositalari vakillarining ixtiyorida. Mana hozir u CNN kanalida jonli efirga chiqyapti. O'tgan yil jahon iqtisodiyoti o'sishi 3.6% ga teng bo'lgan bo'lsa, bu yil ushbu ko'rsatkich 3.5% ni tashkil qiladi. Bu paydo bo'layotgan bozorlar rivojlangan va rivojlanayotgan iqtisodiyotlarga ega davlatlar evaziga umidli ko'rsatkich hisoblanadi. Joriy yilning ikkinchi yarmida biz jadal o'sishni kutmoqdamiz. Ya'ni 2020-yilga qadar avvalgi ko'rsatkich 3.6% ga erishishimiz shart. Tuzilmaviy islohotlar mutlaqo yangilangan ko'rsatkichlar negizida amalga oshirilishi lozim. Tizimni yaxshilash, yangilash va yanada samaradorlik qilish kerak. Savdo sohasi barcha ishtirokchilar uchun manfaatli bo'lishi lozim. Xalqaro valyuta jamg'armasi va Jahon bankining bahorgi uchrashuvlari davom etmoqda. 13 aprel kuni mamlakatimiz delegatsiyasi Xalqaro valyuta moliya qo'mitasi yig'ilishida ishtirok etadi. Shuningdek, jamg'arma ijrochi direktori Kristin Lagard, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti Soma Chakrabarti va boshqalar bilan muzokaralar o'tkazadi. Ulnoza Husanova Vashingtondan 7:24 informatsion dasturi uchun.